Təmi gep ketməydigan ziyafatlarga alayda mas keldigan itsul intayin addiy köttat dumnimiz qilishni o'rganib oling. Qiynamiz buni qanday qaddimki birlikda o'rganaylik. Itsul intayin addiy. Avval muvofiq miqdorda qo'y go'shtini tayyorlab olamiz. Qozonga muvofiq miqdorda may qo'yib, tayyorlab olgan go'shtimizni silib, örüp çörüp boş o'tda pishirib olamiz. Bu jarayonda biz ketarlik saylarni tayyorlab olamiz. Go'shtni örüp çörüp pishirgan vaqtimizda muvofiq miqdorda tuz silib etamiz. Yaxshi mazmunlardan vaqtida xabardor bo'laydisangiz, bostirtini besib qo'shib olishni unutib qolmang. Taom dars to'pimizga davomli o'quvchi qabul qilyapman. Cho'ng taqsirlik qo'rma, har xil taom, pishiruq, ichimlik, murabba, bozorlik so'g'ik say darsligimizni 60 xil darsni 10 qo'y bilan o'rganaysiz. 60 xil taom to'piq tizimlatmoqchi bo'lsangiz, Undidar Nazi 7733 ekran üstüdeki numara şu. Yeterlik materyallarni videoda ko'rsatilgandek to'g'rab tayyorlab olamiz. Endi bir qachaga bir qo'shiq tandir qiyami, bir qo'shiq laz qiyami tayyorlab, buning ustiga tuz, azroq vijin, Celil ustamning dapanji tetutqusidan bir bo'laq silib etamiz. Mushu dapanji tetutqusiga ehtiyojinglar bo'lsa, Undidar qo'sh orqali zakaz bersanglar bo'ldi. Bu dapanji tetutqusini dapanji har xil qo'y go'shti qilgan qurdaqlarga ishlatsanlar bo'ldi. Ta'mi ajoyib yaxshi chiqadi. Dumlash jarayoniga diqqat qildiganlar bir-biriga yem holatda dumlaymiz. Pishmaydiganlarni boshda solamiz, pishadiganlarni eng ustiga solamiz. Videoda ko'rsatgan bo'yicha dumlaymiz. Dumlash jarayonida abiyatini tayyorlab olgan qiyamga bir chin atrofida suv qo'yamiz yoki bir piyola suv qo'ysanglar bo'ldi. Suyini jiqroq qilman desanglar bir chin qilsanglar bo'ldi. Suyi ozroq qilman desanglar bir piyola qilsanglarmi bo'laverdi. Pish jarayonida buning ustiga cho'qim bir tal tag'isini ko'mtirib yem holatda ananikin dumlaymiz. Buni bo'sh o'tda 50 minut dumlasaklam pishib ketadi. Videoda ko'rsatgandek mana saylaringlar ezilib ketmay ajoyib bek payiz pishadi. Tam ajoyib o'zgacha. Bek oson ishdan yerib kelgan vaqtinglarda tayyorlab dumlasanglar 50 minut pishib tayyor bo'lib turdi. O'rganib oldim.